So'ngan qanoting yana, karyera nolga teng yana. O'ylaganda sayr qilib, qanday qilib, qanday qilib. Telefonda antistress, axir yangi do'sting bu stress. O'ylaganing bu hayotda nimalarga chizding крест. Yangrasa enigma, go'yo paradigma bu. Qani rang barang hayot va qani san sevgan hayot? Orzuingdek mas hayot, ancha baland past hayot. Ha, bu o'sha sen tanigan va biz ham bilgan hayot. Sigaret ham o'chgan, yuzingdan kulgu qochganda. Kun keladi sen uchun ham quyosh yuzin ochganda. O'ylama tanhosanu, yoningda o'zing borsanu. Xayollaring ichra nega buguncha tormorsanu? Dardmi, yurgandek bedardmi? Axir hayotim rang barang edi. Do'stlarim ham bor edi va birga hamroh edi. Afsus, kulranglik barchasin.